Assalomu alaykum. Hurmatli qarindoshlar, qadrdonlar. 2025-yil 21-dekabr. 5 kun, 6 kunda yangi yil. Yana o'sha yozda, kuzda kelgan oltin kuz manzarasini olganman. Shundan hozir qish faslini olib beray. Xudo umr bersa, bahorda ham tashlayman. Hay, sog' bo'linglar. Mana o'sha Mirzariq kanalimiz. Oltin kuz payti oluvdik. Endi hozir Zumrad qish deydimi? Shunaqa O'ralda sovuq kelyapti. Mana endi bu tabiatning in'omi. Bunga bahra olmasa iloji yo'q. Ko'rgan ko'zlar quvonadi. Qarang qorni qanday yaxshi yoqqan, baraka yoqqan. Xudo xolasa dehqonlarimizga, fermerlarimizga juda bir yil, kelasi yil yangi yilimiz omadli kelsin Allohim hammamizga. Baraka yog'dirgan ishim bo'lsin Alloh taoloni. Shunday kunlarda Xudo xolasa oltin kuzni oldik. Mana qishga yetkazdi Allohim. Bahorgacha Xudo umr berib tursa, bahorlar, yillar fasli kelinchagi bahorda ham olib tashlayman nasib bo'lsa. Hammaga tinchlik, xotirjamlik, mana shu kelayotgan yangi yilimiz 6 yil ekan, hammaga oilaviy baxt, saodat tilayman, omad tilayman. Hammani topgan to'ylarga, yaxshi kunlarga buyursin Allohim. Qishdan bahra olik, bahra olish kerak. Mazza qilyapman, lekin chiqib aylanib mana. Endi bu daraxtlarni qorni qarang chiroyliligini. Hammaga tinchlik, xotirjamlik, sog'lik, salomatlikda uchrashaveraylik.